Aholi ayniqsa yoshlar orasida so'nggi paytlarda arzimas buyum yoki qisqa vaqt oralig'ida o'zganing mulkini qo'lga kiritish orqali daromad orttirish ilinjida turli jinoyatlarga bilib-bilmay qo'l urish holatlari tobora ko'payib bormoqda. Andijondan tayyorlangan lavha shu xususda. Joriy yil Andijon tumani Jahonobod mahallasida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan o'spirin fuqaro 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib, shu kuni taxminan soat 14:30 lar chamasida Andijon tumani Bog'shamol ko'chasi hududida davlat raqami yashirilgan holda harakatlanib ketayotgan oq rangli Nexia avtomobili haydovchisi shu tumanda istiqomat qiluvchi 2006 yilda tug'ilgan fuqaroni ushbu avtomashinada sudrab ketganligini bildirgan. Aniqlanishicha uning qo'l telefonini noma'lum shaxslar tomonidan olib qochib ketilganligi yuzasidan xabar berilgan. Osilgan holatda edi, oldida, shopirni oldida, keyin svetofordan o'tgandan keyin shu itarib yubordi, tushib ketdi. Orqasidan o'q chiqdi. Orqasidan yetolmadim. Keyin 102 telefon qilib xabar berdim. Ichki ishlar xodimlari ushlashib turdi. Kelib tushgan xabarga ko'ra, tuman ichki ishlar bo'limi profilaktik inspektori hamda jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida gumonlanuvchi shaxs sifatida 2002 yilda tug'ilgan 3 nafar yoshlar o'zaro oldindan jinoiy til biriktirib, o'zlarining yaqin tanishi bo'lgan 1996 yilda tug'ilgan fuqaroga tegishli bo'lgan Nexia avtomashinasini soatiga 45 ming so'mdan berish evaziga so'rab olib, yuqoridagi manzilda harakatlanib ketayotib, yo'l chetida turgan 2006 yilda tug'ilgan shaxsdan telefon apparatidan 1 daqiqaga foydalanib olishlikni so'rab, unga tegishli bo'lgan uyali aloqa vositasini uning qo'lidan olib qochish niyatida mashina old oynasiga suyalib turgan o'smirni bir necha metr masofaga qadarli tortib ketgan. So'ngra esa telefonini qaytarib berishligini so'rab, mashina ortidan yugurgan o'sha yigitni turtib yuborib, o'zlari esa Andijon shahar, Eski shahar hududiga kelib, avtomashinani egasiga foydalanganligi uchun jami 300 ming so'm miqdorida pul berganligi aniqlangan. Soatiga 45 ming so'mdan bergan. U boladan mashinani olganidan keyin ichki ishlar xodimlari kelishdi, mashinada shunaqa jinoyat sodir bo'lganligini aytishdi. Hozirda avtomashina jarima maydonida. Menga o'sha bunaqangi noxush manaqa hodisalarda ishtirokchisi bo'lib qolishdan saqlaninglar. Fuqarolarimizdan shu takror iltimos qilamiz. Umuman hujjati bo'lmagan fuqarolarga avtomashinani ishonchnomasiz, hujjatlarsiz bermasligini iltimos qilib qolardik. Shu o'rinda inson ongli tarzda bir fikrga to'xtalishi tabiiy. Bunday hollarda ko'plab odamlar o'spirin yoshdagi yigitlarning qilmishlaridan achinishadi. Goho esa tarbiyasi yaxshi bolalar emas ekan degan fikrga boramiz. Ammo o'sha tarbiya va yoshlarimizga e'tibor, ularning bosayotgan qadamlarini nazorat qilish, nafaqat bolaning ota-onasi, yaqinlari qolaversa, yoshi bu yigitchalardan bir muncha katta hayot ko'rgan, issiq sovuqni anglay oladigan kishilarda emasmi? Tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari davomida 2002 yilda tug'ilgan 3 nafar fuqarolar aniqlanib, ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164 moddasi 2 qismi B bandi bilan ayblov e'lon qilinib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlanib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Avtomashina ortidan kelayotgan daromad yaxshi-yu, ammo mana bunday kutilmagan ko'ngilsiz oqibatlarga olib kelishi ular uchun nahot qiziq bo'lmasa, o'z nafsi, o'zining ehtiyoji, kundalik mablag' topish ilinjida nafs ko'yga kirgan shunday odamlarning e'tiborsizligi ularning beparvoligi oqibatida emasmi? Bu yo'l og'ir, qamoq. Hech kimga tavsiya qilmayman. Bizdan ko'ra bolalarga yaxshi yurishga maslahat beraman. Qilgan ishimizdan qattiq pushaymon bo'ldik. Sizni kechirishinglar so'raymiz. Aqlsizlik ko'p bo'lib, tan olaman. Kechirishinglarni so'rayman. Jabrlanuvchilardan ham chuqur uzrim so'rayman. Men qilgan ishimni pushaymonlayman. Kelgusida bunaqa ishlar takrorlanmasligiga va'da beraman. Ayni paytda ushbu holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda.